Volkswagen Passat L Pro. Passat harakatda, detallarda va rul ortidagi hissiyotda tartibini qadrlaydiganlar uchun yaratilgan avtomobil. Passat L Pro bu yo'nalishning zamonaviy, xotirjam va aniq davomidir. Uzun siluet, keng salon, ravon yurish, Volkswagenga xos ishbilarmonona vazminlik. Bu ish kuni, muhim uchrashuvlar, kechki yo'nalishlar va sokinlik qadrlanadigan yo'llar avtomobili. Har bir chiziq me'yorida, har bir harakat jamlangan, har bir his o'z joyida. Volkswagen Passat L Pro. Sokin ishonchni tanlaydiganlar uchun Volkswagenning ishbilarmon sedani.